Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan texnologiya fanidan 5-sinf o'g'il bolalar uchun elektrotexnika ishlari, ya'ni elektr zanjiri va elektr sxemasi mavzusida amaliy mashg'ulotlarimizni bajaramiz. Har qanday elektr zanjiri o'zaro simlar bilan biriktirilgan elektr energiyasi manbasidan va iste'molchisidan iborat bo'ladi. Elektr zanjiri deb elektr tokini hosil qiluvchi va uni oqib o'tishini ta'minlash uchun berk yo'l hosil qiladigan qurilmalar yig'indisiga aytiladi. Elektr zanjirlarini shartli belgilar yordamida tasvirlash elektr chizma deb ataladi. Oddiy zanjirning chizmasi quyida birinchi rasmda ko'rsatilgan. Elektr zanjiri asosan elektr energiyasining manbai, elektr energiyasining iste'molchisi, birlashtiruvchi simlar, masalan elektr uzatish liniyasi va zanjirli ulab uzish uchun moslama, ulagich kalit. Ushbu elementlardan tashkil topgan. Ushbu monitorda ko'rib turganingizdek, elektr zanjirida elementlarning shartli belgilari tasvirlangan. Yuqorida birinchi tok manbai, bu yerda galvanik elementi hisoblanadi. Iste'molchi manbai, bular yoritgich, qo'ng'iroq, boshqarish elementlari, tugmali kalit va kalit. O'tkazgich simlari, o'tkazgich simlarining ulanishi hamda ulanish nuqtalari ko'rsatilgan. Siz ushbu belgilar orqali elektr sxemani tuzishingiz mumkin. Quyida mana shunday sxemani sodda ko'rinishdagi jadvalini ko'ramiz. Elektr energiyasini boshqa turdagi energiyaga aylantirib beruvchi moslamalar elektr iste'molchilari deyiladi. Eng sodda elektr zanjiri va uning sxemasi ushbu suratda ifodalangan, ya'ni birinchisi bu elementlar batareyasi, ya'ni elektr energiyasi manbai. Ikkinchisi lampa, ya'ni iste'mol manbai. Uchinchisi esa kalit, uzib, ulovchi qismi hisoblanadi. Bugun amaliy mashg'ulotimizda kam quvvatli elektr manbai ishtirokida yoritgich tayyorlaymiz. Bizga buning uchun kerakli jihozlarni saralab olamiz. O'tkazgich simlar, svetodiod lampochkasi, kalit hamda quvvatli manbai. Sizlarga bir narsani yana ta'kidlab o'tmoqchiman. Ham qoida texnologiya fanini boshlanish bosqichidan 5-sinfdan to 9-sinfgacha o'tilayotgan amaliy mashg'ulotlarimizda uy sharoitida har qanday holatda texnika xavfsizlik qoidalari hamda kattalarimiz nazorati ostida amaliy mashg'ulotlarimizni bajarishimizga to'g'ri keladi va buni qat'iy talab etgan holatda amaliy ishimizni boshlaymiz. Demak, amaliy mashg'ulotimizda bizga kerakli bo'ladigan jihozlarni birma-bir hozir sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Elektr energiya iste'molchisi, ya'ni diod lampasi o'chirib ulagich. Elektr energiya manbai hamda ulagich simlari kerak bo'ladi. Amaliy jarayonni boshlaymiz. Elektr lampasini o'chirib ulagich bir qismiga ulaymiz. Ikkinchi qismini esa ulagich simlariga bog'laymiz. Albatta, bu yerda ulagich simlarini o'tkir jag'li ombir bilan chiqarib olishimiz zarur bo'ladi. Ulagich simlarni elektr energiya manbasidan keladigan bir qismini esa o'chirib ulagich bir qismiga ulaymiz. Mana
sxemamiz tayyor bo'ldi. Endi elektr energiya manbayiga uni ulaymiz. Bu jarayonimiz ketma-ketlikda bajariladi. Elektr energiya manbayimiz 9 voltdan iborat bo'lganligi uchun uy sharoitida tayyorlashimiz ham oson ham xavfsiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi sxema to'g'ri ulangan, ulanmaganligini tekshiramiz. Mana elektr zanjirini to'g'ri ulaganligimiz yonganligidan darak berib turibdi. Hurmatli o'quvchilar, ushbu elektr zanjirini uy sharoitida bajarishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz. Uy sharoitida ushbu amaliy mashg'ulotlarni bajarishda texnika xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya etishingizni talab etib qolamiz.